Salom bolalar. Men bugun do'stim bilan olaman Standoff. Bu meni birinchi videom. Hamma iltimos подписка, like bosinglar. Videoni iltimos oxirigacha ko'ringlar va aktiv bo'linglar. Men ko'p video Standoffdan qo'yaman va Minecraftdan ham ozgina qo'yib turaman, lekin shortslarda ozgina kamroq qo'yaman. Shuning uchun iltimos shu videoni oxirigacha ko'ringlar. Men hali ko'p videolarni qo'yaman. Yana bitta ketdi. Mana biz kirdik. Hozir do'stimni приглашать qilamiz. Hozir. Qaranglar, hozir приглашать qilamiz. Mana hozir chaqiraman uni. Hozir unga aytaman chiqsin. O'zida o'yinidan biz uni keyin приглашать qilamiz. Biz hozir inventarimni ko'rib chiqamiz. Anaqa inventarim meni. Mana hozir chiqyapti, chiqdi, приглашать qilaman uni. Hozir приглашать qilaman. Пока что magazinga kirib chiqqancha qanaqalar bor ekan. Vau, zo'r narsalar bor ekan. Lekin men hali donat qilmaganman. Men ham pichoq, перчатка xohlayman. Zo'r avtomatlar, lekin donat qilish kerak. O'sha donatni qilsak, mana ko'p narsa olamiz. Mana do'stimni ham chaqirdim. Mana do'stimni oldik, hozir birga bir o'ynaymiz. Ketdik. Mana tanlayman. Mana hozir bosaman играть. Играть bosdim. Hozir birga bir o'ynaymiz. Men o'zimga qo'ydim, pichoq bilan uni o'ldiraman. Потому что unaqa kuchli emas u. Shuning uchun men pichoqni pichoq bilan только pichoqni ishlataman. Mana hozir bo'lyapti. Bo'lyapti. Mana karta yard. Mana hozir kutamiz, загрузка bo'lsin. Загрузка bo'lsin. Menda hozir telefon Samsung, ozgina eski telefon, shundan keyin ozgina долго загрузка bo'lyapti. Mana hozir kutamiz, kutyapmiz. Mana bo'ldi. Men обороnaga kirdim, pichoqdan oldim. Hali raund boshlanmadi. Mana chiqdi. Hozir qaranglar, qaranglar. Birga op. Shunaqa ham bo'ladimi? Mayli, endi boshlanyapti-ku. Men ham kirsaga o'xshab o'ldirdim. Lekin hali bor, hali bor, hali bor. Hali bor. Kutyapmiz. Mana kutyapmiz, kutyapmiz. Ana, mana u bo'ldi. Shunaqa pistolet oldim. Tik 9. Mana uni o'ldiryapti o'sha narsa bilan. Ketdim. Mana o'sha hozir перезарядка qilaman. Bilmayapti hatto hozir pichoq bilan. Hop. Tegdi, yo'q, tegmadi. Tegmadi. Tegdi, tegdi. Do, yes. Tegdi. Mana qara. Default нож menda unaqa zo'r emas. Mayli. Mayli. Mana hozir o'ldiraman. Yes, men bitta o'ldirdim. Lekin hali raund boshlanmadi. Kutyapmiz, kutamiz. Mana u chiqdi, chiqdi. Chiqdi, hozir o'ldiramiz uni. Qaranglar. Hozir biz uni boshlantiramiz. Uni tashlayveraman bu narsani pichoq bilan. Hop, qaranglar. Ketdik, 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 ketdik. Qanaqa? Uf, yaxshi, yaxshi ketdi. Avtomatidan kechirib yuboribdi. Mayli. Mayli, ketdik, ketdik. Bitta hozir raundni pichoq bilan o'ldiramiz. Mana pichoq bilan, pichoq bilan. 1, 2, 3. Hop, oyoq tegmadi. Hop, yes. Tegdi. Katta tegmadi, uchinchi marta tegdi. Lekin shu avtomatda yaxshi o'ynaydi. Ko'rganimcha, yaxshi olgan shu avtomat bilan, bilmayman bo'ladimi, bo'lmaydimi. Hozir o'ynab, hozir uni pichoq bilan o'ldirib ko'ramiz. Lekin bu avtomat bilan yaxshi o'ynaydi u. Aytdim-ku. Shuning uchun hozir bitta raund boshlanadi. Pistolet, pistoletmi, pichoqmi? Pichoqlama. O'taydi, uni qarang, ketdi. O'ldirdim. Mana chiqib oldi. Hozir ikkinchi, to'rtinchi raund уже. Pichoq. Yo'q, mayli, pichoq bilan o'ldiraveraman. Voy. Yutqizib qo'ydim-ku. Mayli, avtomat o'zi yaxshi one-shot qiladi, agar близкий kelsa, hamma avtomatlar o'zi shunaqa. Men hozir pistolet bilan o'ldiraman. Jinchi pistolet. Yo'q, jinchi emas, lekin zo'r pistolet shu, boshiga otsa bittadan o'ldiradi. Keyin nima deydi, telasiga otsa unaqa ko'p урон нанести qilmaydi. Shuning uchun mana qarang, Deagle bilan o'ldiraman. Qaranglar. Hop, hop, yes. O'ldirdim. Ketdik, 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 ketdik. Chiqamiz, chiqamiz. Mana chiqamiz, chiqamiz. Hozir AWM bilan o'ldiraman. Mana tegmadi, mayli. Ishdan bo'lmadi. Hali men topolmayman. Ha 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 ha. Mayli, hozir mana raund, mana уже 6-raund. Bu 7-chi. Mana pichoq bilan o'ldiraman. Hali dinkiga otdim. Tegmadi endi. Hop. Yes. Endi ketdik дальше. Ketdi. Ketdi, ketdi. Ketdi. Qani, qani. Ketdi, ketdi, ketdi. Ketdi. Mana bo'ladi. Mana yutdik. Yes, yutdik. Men do'stimni endi kiraylik. Hozir biz команда бой o'ynaymiz. 1ga 1 команда бой katta karta. O'zi so'radi, katta kartada o'ynaylik. Команда бой 1ga 1 katta karta. Команда бой tanladim. Ketdi. Hozir bo'ladi, qarab turinglar. Hozir bo'ladi. Hozir kutyapmiz, kutyapmiz, kutyapmiz. Mana boshlandi, boshlandi. Ketdi. Kutyapmiz, kutamiz, kutamiz. Kutyapmiz. Ana hozir bo'ladi. Mana загрузка ketyapti. Загрузка ketyapti. Загрузка. Загрузка ketyapti. Ana men оборона ga kirdim. Qaranglar, hozir men bazasiga boraman. Ozgina крыса qilaman, lekin hali raund ham boshlanmadi. Ey. Извините, kechiringlar, tushib ketdim. Ketdik, дальше hozir bazaga ketdim men. Men qani pistoletlar, meni pistoletimmi? Yaxshiroq pistoletimda. Lekin ko'p avtomatlarga skinim yo'q meni. Hali pistoletlar yo'q. Hozir biz hozir ozgina крыса qilamiz. Shunaqa ham bo'ladimi? Mana hozir pichoq bilan o'ldiraman. Qaranglar. Tez, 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 tez. Yes. Tegdi. Ketdi, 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 ketdi. Endi hozir yana bitta joyga bekitamiz. Nimasiga? Yo'q, u chiqibdi уже. Shunaqa mana hozir malat bilan otib tashlayman. Amal. Raund boshlanyapti. Hozir uni avik bilan o'ldiraman. Tegmadi. Yo'q, tegdi. Ular tegmaydi. Ketdi, ketdi, ketdi. Hozir ketdim. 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 Ketdi biz. Biz ketdik. Biz ketdik, hozir uni o'ldiramiz. Mana hop! Tegdi, zo'r. Hozir avik bilan unaqa yaxshi o'ynayman ekan. Ozgina o'ynaganmi? Voy, tegmadi. Mana hozir tegdi. Yes, tegdi. Boshiga tegdi-ku. Mana hozir ketdi, ketdi, ketdi. Qani, chiqadi ekan, mana chiqdi. Yes, tegdi. Qani, уже hali endi boshlanyapti. Mana уже boshlanib bo'lgan, уже 5-0. Ketdi, ketdi, ketdi. Tegmadi, tegmayapti. Tegdi, zo'r. Ketdik, ketdik. Qani ekan, qayerdan chiqibdi u? Ana, ana, oy, qo'rqib ketdim-ku. Nega chiqdi u? Qayerdan chiqdi u? Hozir topamiz uni. Qayerga ketib qolibkan u? Chiqib ketgan. Mana, mana, hop, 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 hop. Yes, tegdi. Avtomat oldim. Дробовик uni hozir o'ldiraman. Qani, chiqib qolmasin endi. Bittasi ekan. Hop, hop, hop. Hop deydi, hop deydi. O'ldirdim. Keyin chimatdan chiqdi. Voy, joyida turdi. Yes, оружие olyapti. Ay, i, qanday o'ldirib qoldi meni? Mayli. Uning pistolet, mayli, pichoqni, pichoq bilan o'ldirmayman, nima qilaman? Tezroq bo'lish uchun, tezroq bo'lish uchun avtomat olaman. Endi qani, qayerdan chiqdi u? Qani? Ha, tushundim. Tepaga chiqib qolgan. Tepagami? Tepadan, voy, tepadan tepaga chiqib olgan. Birinchi men o'ylab tepadan, mayli, ishonmadim. Keyin tepadan ekan rostdan. Mana yes deydi. Hozir tepadan o'ldiraman. Tepaga chiqdim. Qani? Qani, qani? Mana. Hop, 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 hop. Tegdi. Qani? Qani? Mana chiqdi. Mana chiqdi u. Mana chiqdi. Tepaga chiqdim men. Topaman uni hozir. Qani ekan u? Qani, qani? Topamayapman. Meni topamayapman. Men topamayapman uni. Hozir topaman. Qani ekan u? Mana, mana. Topdim, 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 topdim. Topdim. Shu joydan. Ha, tushundim. No, yes, cho'zma. Hop, yes. Tegdi. Tegdi. Qani, ketdi, ketdik. Qani ekan? U mana, mana. Qani, pichoq bilan, pichoq bilan tegdi. Yo'q, tegmadi. Hop, tegdi. Hop, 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 tegdi. Tegdi. Yes, tegdi. Ketdi, ketdi, ketdi. Qani ekan? Mana, mana, mana. Yes. Yes, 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 yes. Mana ketdi, ketdi. Pichoqni oldim. Yes, yes. Mana, пока что buni nima qilib turaman. Nima qilib turaman. To'xtanglar, chiqsin. Pistoletimni ko'rib chiqamiz. Mana pistoletim shunaqa qani ekan? Mana, mana. Topdim ekan. Mana hozir matga qochaman. U meni qarshida ko'rmadi. Ayoq ko'rdimi? Ayoq ketdi-ku. Voy, avik olibdi-ku jinni. Hop, tegmadi, mayli. Hop. Tegdi. Дальше, дальше ketyapmiz. Просто qilamiz. На всякий случай, просто spamni qilishi ham mumkin. Mana ekan, mana ekan, mana ekan. Chim, chim, endi spamni qilyapti. Chim, chim. Chim, chim. Chim, chim. Ko'rib qolmasa-chi. Nima ko'rmasin meni. Jim, jim. Orqadan, orqadan ketamiz. Chim. Chim, orqadan ketyapmiz. Chim, chim, chim. Pistolet oldim. Pistolet oldim. Ko'rib qoldi, uni ko'rib qoldi. Qochyapti, bildi, bildi, bildi-ku. Bolalarni ko'rib qoldi, bolalar. Ularni otibdan просто qo'rqitamiz uni. Uni qo'rqitamiz. Qani, qani, o'tib ketyapti. Tushunmadim, qayerda u? Qani u? Qani ekan? Mana, mana. Bolalar, iltimos, shu videoga bitta obuna bo'linglar. Hozir dars ketyapmiz. Hozir komanda boy o'ynaymiz. Iltimos, yana bitta obuna qilinglar. Iltimos. Ikkinchi o'yin. Ketdik. Загрузка bo'lyapti, ikkinchi o'yin. Komanda boy hamma bilan. Obuna bo'linglar. Mana ko'ringlar, obuna bo'lsalar, lekin yaxshi ishlaydi. Men shuni bilaman. Mana hozir, mana hozir tez ishlaydi, qarab turinglar. 1, 2, 3 mana ko'rdinglarmi? Уже 3 ham bo'lmadi, уже ishlab ketdi. Mana hozir ko'rib chiqamiz novostlarda. Pichoq разыгрывать qilyapti. Mana hozir komanda boy o'ynaymiz. Do'stim bilan. Hozir bolam, hozir bosdim. Bo'lyapti. Hozir. Hozir yana bitta obuna bo'lsanglar, unda hozir загрузка ketadi. Ko'rdinglarmi? Obuna bo'ldi hamma. Mana ko'rdinglarmi? Obuna bo'lsanglar tez bo'ladi. Qaranglar. Hozir bu ham bo'ladi. Hozir 10gacha sanayman. Bo'lish kerak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9. Va bo'ladi. Yana ozgina kimdir obuna bo'lmagan. Obuna bossanglar bo'lishi kerak. Mana ketdi, kimdir bo'ldi obuna. Mana men obunaga kirdim. Mana hozir otamiz hammani. Qarang, kim chiqadi ekan birinchi? Men bittasi ko'rdim. Hop hop. Hop hop. Mayli, hozir bo'ladi ekan. Mayli, ничего не страшно. Mana hozir ketamiz, uni o'ldiramiz. Qani ko'ramiz. Mana Malard olaman. Malard olaman. Malard olaman. Bo'pti, xayr hammaga. Bu video tugadi. Obuna bo'linglar. Xayr. Ikkinchi qismi ham bo'ladi. Obuna bo'lsanglar, ikkinchi qism bo'ladi. Agar 10 ta laykdan oshiq bo'lsa, ikkinchi qism qilib beraman. Xayr.